Bu min. Min. İsmim Sayan. Yıl Men 1973 yılda Almata şahrida tug'ildim. Mening ota-onam ko'pchilik kabi ziyoli, ajoyib insonlar. Asosan menga ko'p e'tibor qilishdi. Haqiqiy sovetcha tarbiya berishga harakat qildilar. Va mening bolaligim hech qanday g'am-anduqsiz, baxtli o'tdi. Otam meni boks mashg'ulotlariga olib kelganida 12 yoshda edim. O'shanda otam menga nima deganini yaxshi eslayman. O'g'lim, sen o'zingni himoya qilishni o'rganishing kerak. Bu mashg'ulotlar menga yoqardi demayman. Ammo ularni o'tkazib yubormaslikka harakat qilardim. Qani harakat qilamiz, balantroq, balantroq sakraymiz. Qizlar shunday ajrimaniya qiladi. Musht bilan, musht bilan bajaring. Oyoqlar balantroq, ko'taring qani. İşleyimiz, işleyimiz. Bir iki kanı. Yakşı. Bir iki doğru da. Sayın, çap olayını balantro. Balantro, çün değil mi? Kanı, devam etemiz. Uzakrak, uzakrak yakşı. Şunday, şunday. On tezrak. Yıllar o'tdi. Men musobaqaga qatnashadigan bo'ldim. Jangchilardan Bekkarimov Sayan g'olib bo'ldi. Avval shahar chempioni. Raqibini nokautga uchratib Bekkarimov Sayan g'olib bo'ldi. Keyin respublika chempioni bo'ldim. Onamni esa mening boksdagi yutuqlarim qiziqtirmas edi. Xo'sh, boks bunga nima beryapti? Boks haqida o'ylash kerak. Hech bo'lmasa o'ylab ko'rdingmi? Kim bo'lishingni? Sizce? Siz onu kundaligini ko'rdingiz mi? Ha, kundaligimdagi ahvol zo'r emasdi. Lekin bu so'nggi qo'ng'iroqni eshitishimga xalal bermadi. Maktabdan so'ng otam meni ishga joylab qo'ydi. Xat yetkazuvchi qilib. Ishim yaxshi edi. Turlicha xatlarni har xil joylarga eltardim. Bir manzildan boshqasiga. Va men tushundimki, boshqa ishlarga ham vaqtim bor. Deyarli har kecha biz tengdoshlarim bilan teatr oldida o'tirardik. Tez-tez xiyobonda eski ishlarimiz uchun mushtlashib turardik. Sen tırrançı nega o'zingdan ketyapsan, ha? O'zimizdan kuchsizlarni buyumlarini olardik. Tungi klublarni gullatardik. Kazguga o'qishga kira olmaganimdan so'ng onam juda qattiq xafa bo'ldi. Otam esa hech nima qila olmadi.
kuzga kelib esa xizmatga chaqirildim. Rota, uyg'on. Yil ko'z ochib yumganday o'tib ketdi. Xizmatdan so'ng politexnika oliygohiga qabul qilindim. Ota, dadasi qanday o'qishga kirib o'g'limiz? Mikhail Sergeyevich, siz nima deysiz? Prezidentning bu xatti-harakatidan so'ng 3 kundirki tinchligimiz yo'qoldi. Sovet parchalangandan so'ng otam ishsiz qoldi. Onam esa ishidagi qisqartirishdan so'ng ko'chaga eski tuski sotgani chiqib boshladi. Qalingina sviter bor. Kep qoling qalingina. Arzon narxlarda sotaman. Kep qoling qalingina sviter. Og'ir kunlarni boshdan kechirayotgan edik. Lekin men boksni to'xtatmadim. Ochiqchasiga aytaman. Har bir tushirgan mushtim doim omadli bo'lgan. Stop. 3 4 Menimcha o'shanda ular meni ko'z ostiga olib qo'yishgan. 6 7 8 9 Adashmasam bir haftadan so'ng ular mashg'ulot zalida paydo bo'lishdi. Sayan? Sayan. Seni so'rab kelishibdi, ana u yerda. Qalaysan ukam? Yaxshi, rahmat. Isming nima? Sayan. Yaxshi ishlayapsan, Sayan. Harakat qilyapmiz. Xohlasang munosib odamlar bilan tanishtiraman. Yaxshi ish ham topamiz. Xullas, Sayan. Yaxshigina pul ishlaysan. Mashina olasan. Rozimisan? Men o'ylab ko'rishim kerak. Yaxshi, o'ylab ko'r. Kutamiz. Men o'ylay boshladim. Oxirgi qarorni esa Aselya'nın uyu yanında kabul kıldım. Aselya! Vay. Salam. Salam. Bilesem mi Sayan? Keçir, bugün uçuruş olmasak gerek. Meni taklif kılışkendi. Asel, hali ko'p kutaman mı? Tug'ilgan kunga. Mayli, men boray. Xafa bo'lmasin. Kim geri? Meni Ruslan chaqirgan. Ruslan aka sizga. Oo, Sayan, qani kir, kel. Ertasiga esa men BMW'ni orqa o'rindiqlarda ketardim. Sayan, pivoxonani ko'ryapsanmi? Bu taraftan kiriladi. Xo'jayinning ismi Abu. Bor. U senga pul beradi. Ko'p gapirib o'tirma. Meni Ruslan jo'natdi, tushundingmi? Yaxshi. Ha,
O'zi qancha berish kerak? Anchagina beradi. Tushunarli. Qayerga ketyapsan? Menga bu kerak. Bantu. Yo'qol bu yerdan. Nima qilyapti qaringlar? Urishini qara. Gap bo'lishi mumkin emas. Abu senmi? Men shundam. Faqat urmanglar. Ruslan jo'natdi, soqqani ol. Hozir, hozir. Mana. Qarab oringlar. Iflos. Echki. Piva berasmi? Piva bering. Nima? Piva. Ma. Nima to'polona? Ma, piva ichib. Bari qo'yib tur. Barakalla ukam. Mana pul. Endi ular bilan sen ishlaysan. Haftada bir soqqamizni olasan. Yarmini menga. Yarmini o'zingga. Mana shular. Ol, ol. Ketdik. Men har hafta abuni yo'qlaydigan bo'ldim. O, Saya! Kel azizim, kel. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Sayan. Shunday qilib, meni yangi hayotim boshlandi. Deyarli har kuni men vaqtimni yangi oilam bilan o'tkazardim. Endi meni katta akalarim va ukalarim bor. Tanishing, bu bizni katta akamiz, Ruslan. Talabalik davrida u yotoqxonani qo'lga olgan. Onang. Bu Bodi. Kurash bo'yicha respublika chempioni bo'lgan. Endi esa pul undirish bo'yicha chempionlik qilyapti. Bu Asan. Vaydos. Har doim yoningda bo'lish uchun ishonchli va yaxshi yigitlar. To'xtab tur, u nimadir demoqchi. Hammasini beraman, faqat o'ldirmanglar, iltimos. Bu esa aman. Hamma uni hurmat qiladi. Jiddi ishlarni ham u osongina bajaradi. Bundan 5 yil oldin biz katta ishlarimizdan birini qildik. Tilla magazinni o'mardik. Qimirlasang, otaman. Shunday qilib, bu o'g'rilardan biri men edim. Men o'qishni tashladim. Pul topishning qanday xing'ir yo'li bo'lsa qilardik. Biz mehnat qilardik. Ehtimol biz shahardagi eng oxirgi zo'ravonlar edik. Men Amerikadan keldim, amerikalikman. Mapetim sinda endi shu yerlikman. Kelavering o'rtoqlar. O'yinimiz boshlanar. Shartni topasan, restoranga borasan. Hech kimni majburlash yo'q. Qani, kechagi pulni cho'q. Nima qilyapsan, xulingni ol. Kimsan o'zi? Bu yerda xo'jayinchilik qilasan. Bor o'zing yo'qol. Bilmayman o'zi. Qo'y yubor meni. Nima qilyapsan? Ma. O'shanda men biroz oshirib yubordim. Boshidan zarba yegan yigit bir oy kasalxonada yotibdi. Men esa qochishim kerak edi. Yarim yilni men Kustanayda o'tkazdim. Toki militsiya meni esdan chiqarguncha. Sog'inishlarga esa unchalik vaqtim yo'q edi. Shu yerlik mahalliy yigitlar bilan vaqtim chog' o'tardi. Qaytganimda esa biznikilar katta bozor bilan ancha ishni bitirishibdi. Qara, zo'ravonlar keldi. Ha, ular tez-tez kelib turadi. Tovarlar Polsha, Xitoy, Dubaydan o'qib kirardi. Xaridor ko'pligidan esa bozor tandirdek qaynardi. Bunaqa paytda Ruslanga o'xshagan yigitlar bir chetda qarab turmasdi.
Baki, qalaysan? Qadirdonim Ruslan, ke birodar. Shu yerda kutinglar. Nima, kaltagin kelyaptimi deyman? Bu vaqtga kelib esa biz ba'zi boyvachcha odamlarning himoyachisiga aylanib borardik. Buni yo'l-yo'lakay ham amalga oshirardik. Qani, to'xtatchi. O'sh yigitlar sizlar qayerga? Menga qara, hozir kirgan xo'jayiningmi? Ha, nima edi? Kimnidir izlayapsizlarmi? Seni. Qaysi ma'noda? To'g'ri ma'noda. Bilishimcha bu yerda firma ochgansan. Ha, ochdim. Kim bilan ishlayapsan? Kim bilan ishlardim? O'zim. Bilasanmi, bu ish bir o'zingga og'irlik qiladi. Seni bunaqa qimmatbaho arabada yurishingda yomon odamlar soqqan ko'p deb o'ylashlari mumkin. Va hokazo. Tushunyapsanmi? Agar biz sen bilan ishlasak, yomon odamlar hech nima deb o'ylamaydi. Tushundingmi? Hammas joyida. Bor, boraver. Nazarimda tushunganga o'xshayman. Keyingi musiqiy sovg'amiz Ruslan aka va uning do'stlariga Serik aka tomonidan bag'ishlanadi. Marhamat. Ruslan, sen uchun. Pullar o'zi kela boshladi. Albatta, hurmat va alohida e'tibor bilan. Bu qo'shni stoldan sizlarga. Ruslan aka, bu menda. Umuman olganda, o'sha yillar biz qaynadik. Ruslan aka, bu mendan. Bu musiqa siz uchun. Yes! Qoyil! Yaxshi yigit, sizga juda yarashdi. Aka, kostyum qalay? Yarashdimi? Qachonki zeriksam, dam olish usulini o'zim tanlayman. U doim to'g'risini aytardi. Sakrayotganingni bilasanmi? Men undan ko'p narsani o'rganganman. Xullas yigitlar, bunaqangi ayollarga o'ralashish yaxshi emas. Shuning uchun qiziqmanglar bundaylarga. Hammasi nazorat ostida, aka. Hammasi nazorat ostida? Shu paytda bizni doirada Jan degani paydo bo'ldi. U ishni yaxshi tushunardi va kunutun soqqali ishlarni qabul qilardi hammamiz uchun. Yana u tez orada Ruslanning asosiy hisobchisiga aylanib oldi. Ajoyib. Albatta xavfsizlikda. Ular meni o'ldirishni xohlashyapti. Sen xavotir olma. Biz hal qilamiz. Men ularni bilaman. Kim edi? Jasik. Jasik deyishadi. Bilyapsanmi? Bu haqiqiy zo'ravonlik. Sen tasavvur qilyapsanmi, ha? Kuppa kunduz kuni hovlida. Shunaqa gaplar gapirishdiki. Qayerda yashashingni yaxshi bilamiz. Xotining qayerda ishlaydi, qancha pul topasan, hammasi nazoratimizda. Ertagiga kirib ketsang ham seni topamiz. Shuning uchun qadamingni o'ylab bosgin, tushundingmi? Senga ikkita yigit qo'yaman. Ular seni yoningda bo'ladi. Har doim. Mayli. Hammasini hal qilamiz. Qani ketdik. Kim uchrashuv belgiladi? Ular chaqirdi. Tushunyapsanmi? Ular Jan bizda ishlashini biladi. Ular bizni yo'ldan yo'q qilmoqchi. Aman. Bu ishda nimadir qilinsa, oxirgacha tekislash kerak. Hammasi tushunarli. Boramiz va kelishamiz. Sen kimga aqllilik qilyapsan-a? Qanday xolasam shunday qilaman. Sen o'zingni ko'rsatmoqchimisan, joyingga o'tkazib qo'yishimni kutyapsanmi? Senga yana bir bor aytaman. Bizni sherigimizni tinch qo'yasan. Tinch qo'ymasam nima qilasan, deyapman. Nega asabiylashasan? Sen kimsan o'zi menga asabiylashni taqiqlaydigan? Kimsan o'zi? Nima deb vaqtimni olyapsan? Ruslaning ham men uchun bir teng. Tushundingmi? Xullas gap tugadi. Qara, qara.
Bas. Uni olishimiz kerak. Hayda. Biroz vaqtdan so'ng militsiya Amanni iziga tushdi va uni topib hibsga olishdi. U hech kimni sotmadi va qamoqqa yolg'iz ketdi. Unga Jasikni qasddan o'ldirgani uchun 10 yil berishdi. Ayblanuvchi, o'rningizdan turing. Amaldagi jinoyat kodeksining 88-moddasi 2-qismi bilan jinoyat sodir etganlikda aybdor deb topilib, 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilansin. Ana uni olib chiqishyapti. Birodar. Mayli, ketdik. Ruslan Amanni chiqarishga rosa harakat qildi. Ammo hamma urinishlari bekor ketdi. Yo'q. Ilojisi yo'q. Endi kech. Mayli. Ketdik. Bizga yozib qo'y. Biz qamoqda ham Amanga ancha yordam qilib turdik. Qo'limizdan kelgancha onasiga ham qarashdik. Opa, bu Amandan. Shu voqealar qatorida Jasikning o'limi bilan bog'liq ishlar obro'yimizni yana ham mustahkamladi. Biz bilan kelishib, maslahatlashib ish qiladigan bo'lishdi. O, Ruslan, do'stim, qalaysan? Qalish, qalaysan? Yaxshi, rahmat. Ana bo'liga qara, kelishgan ekanmi? Kim bo'lsin? Ruslan. Assalom, tanishtirib qo'ysammi? Shu yerda bo'lamiz. Ko'rishamiz. Sog' bo'l. Vaqt o'tgan sari mamlakatimizdagi hayot ijobiy tomonga o'zgarib ketdi. Jan o'z biznesini rivojlantirdi. Asan bilan Aydos esa alohida ishlashga qaror qilishdi. Bodiche. Bodi uylanib ketdi. Aman esa qamoqda islom diniga juda ham qiziqib ketdi. Ruslan esa haqiqatdan ham katta odam bo'lib ketdi. Menchi? Men esa har doim Ruslanning yonida. Aytib qo'y unga, boshini yoraman. Jonimga tegdi. Ketdik. Ota-onam bilan birga bo'lgan o'sha qisqa vaqtda ham biz bir-birimizni tushuna olmas edik. Xo'sh, sen o'zi qayerda ishlayapsan? Kun bo'yi uyda bo'lmaysan. Seni menga emas, onangga rahming kelsin. Shunaqa oddiy ish. Qanaqangi oddiy ish ekan u? Unday bo'lsa hujjatlaringni ko'rsat. O'g'lim, balki ovqatingni yeb olarsan. Xush kelibsiz, sizni ko'rganimdan juda xursandman. Hozir siz uchun eng yaxshi joyimizni tanlab beraman. Kerak emas, bizni kutishyapti. O, ana kelishdi. Ruslan, seni ko'rganimdan xursandman. Qalaysan? Yaxshi. Ko'rinishing yaxshi. Do'st aytmoqchiman. Do'stim, akam, Ruslanga. Bu inson men uchun juda ko'p narsa qilib berdi. U o'z hayotini xavf ostiga qo'ydi. Men o'ylaymanki,
umid qilaman ki u shu narsa uchun afsuslanmaydi. Chunki biz bugun kechagi kundan yaxshi yashaymiz. Ertaga esa bugungi kundan da yaxshiroq yashaymiz. Ruslan, agarda ishim yaxshi bo'lsa, seni ishing ham yaxshi bo'ladi. Yoki aksincha. Agarda senda hammasi yaxshi bo'lsa, bunaqada menda ham hammasi yaxshi bo'ladi. Chunki biz sen bilan bitta kemadamiz. Suv osti kemasidami? Juda yaxshi. Bu qo'shig'imiz Ruslan aka hamda uning do'stlariga bag'ishlanadi. Sen aytganding-ku, Moskvada tanishlarim bor deb. Men uchun agar bu ishni Moskvada bajarsang, biz ko'p pul topamiz. Atigi 2 yil. Pul osmondan tushadi bizga. Bilasanmi? Bunday o'simlik hali hech qayerda bo'lmagan. Aseliyani ko'rdim. Bilasanmi, men anchadan beri niyat qilgandim bu ishni qilamiz deb. Hozir qaytaman. Tasavvur qilyapsanmi? Giyohvand moddalar bilan bog'liq ishimiz. Salom. Salom. Bezovta qilmadimmi? Vaqtida keldingiz. Tanishib ol. Bu bizning o'rtog'imiz Lena. Bu esa tug'ilgan kuni bo'layotgan Roza. Tabriklayman. O, Rozani do'stlari tabriklashar. Tabriklayman. Tug'ilgan kuning bilan. Tug'ilgan kuning bilan, Roza. Tabriklayman. Meni yoqtirgan qo'shig'im. Yuringlar. Ketdik, raqsga tushamiz. Bo'linglar, bo'linglar. Tezroq. Ketdik. Bilmadim u. Lekin bu uchrashuvdan juda xursand edim. Men ajrashishga ulgurdim. Menga qara. Qaysi kompaniyada ishlayapsan? Ruslanni kompaniyasida. Bilasanmi? Bugun uyimda hech kim yo'q edi. Xohlasang, menikiga boramiz. Choy ichamiz. Ketdik. Aytgancha, ertaga 8 mart. Bu senga. Rahmat. Nima ekan bu? Ochib ko'r bilasan. Biz uchrashishni boshladik. Xohlaysan mı oyo beraman? Albatta xohlayman. Buni iloji yo'qda. Bir kuni biz sinfdoshlarimni ko'rib qoldik. Sayan! Qancha yillar o'tib ketdi, do'stim. Salom. Futbol bo'layaptimi deyman. Qalaysan, yaxshimisan? Salom. O'ljas, yigitlardan stol so'ra. Qani o'tir. Ke, o'tir. Yaxshi qiz, yaxshi qiz, ofitsiant. Sayan, tanish, bu Iskandar. Biz Amerikada birga o'qiganmiz. Tanishganimdan xursandman, Iskandar. Bu Aseli. Tanishganimdan xursandman. Juda xursandman. Men va O'ljas bir sinfda o'qiganmiz. Chunarli, sen chi o'ljas, nima ishlar qilyapsan?
Bankda boshqaruvchi bo'lib ishlayapman. Xotin, bola-chaqa deganlaridek. Sen nimalar deyapsan? U hozir eng zo'r bankir. Shundoq, bir firmada ishlayapman. Firma Ruslanning kompaniyasi deb ataladi. Ey. Iskandar, esingdami sen bilan Miami'da baliq ovlaganimiz borganmiz, kemadan tushib ketganim. Ular bilan gaplashadigan gapim yo'q. Vahimaga tushdim, atrofga qarasam. Men o'zimni hayotim bilan ovora edim, ular esa o'zini. Salom. Salom. Meni boshqa boradigan joyim yo'q. Kira qol. U paytda men bir o'zim yashardim, ota-onamsiz. Vasiliy menikiga ko'chib keldi. Ruslan, bunday ovqatni birinchi marta ko'rishim. Bu esa Valodiya. Bu olifta yigitlar Moskvadan. Ular bizni shahrimizga muhim bir uchrashuvga kelishdi. Juda siqilib ketdim. Ha, gapirma. Ruslan orqali ular muammolarini hal qilishdi. Moskvada bo'lganimizda esa ular bizni juda yaxshi kutib olishdi. Endi esa mehmon bo'lish navbati ularniki. Yaxshi ketdi. Nima ish ekan? Raqami qanday? Mehmondorchilik bilan bir qatorda ishlarini ham hal qilishdi. Bu odamga aloqa kech qolasanmi? Muammo emas, topamiz. Salom. Salom. Ruslan shu yerdami? Xullas juda ajoyib bo'ldi. O, Jan keldi. O, Jakin, yaxshimisan? Bo'ladi, o'zingizlarchi? Salom Ruslan. Tanishib ol, Valodiya. Bu bizning do'stimiz Jan. Jan. Tanishganimdan xursandman. Valodiya. Bu senga hozir kechagi gap haqida aytib beradi. Sen borib tur. Xullas, biz nafaqat Moskvada taniqli bo'ldik. Boshqa joylarda ham bizni izlab, uchrashishni xohlab yurganlar bor edi. Hech kim qibirlamasin. Hamma joyda qolsin. Qibirlama. Joyingda qollaring. O'rningdan turma. Qibirlamalaring. Qimirlamanglar. Qibirlama. Qo'lingni ko'tar. Yot yerga. Qo'lingni ko'tar. Yerga oyog'ingni och. Qimirlama, qani. Qo'lni boshga qo'y. Devorga o'kiril. Yot. Yerga yot. Tinch yot. Biz uyushgan jinoiy guruh sifatida ro'yxatda turgan edik.
zo'ravonlik bilan shug'ullanadigan bandadik. Shaharda bir narsa bo'lsa, bizni darrov olib ketishardi. Qidiruvda bo'lmagan va jiddiy jinoiy ish qilmagan yigitlarni uzoq ushlab turishmasdi. Qisqasi bu bizni ishimizdagi ovoragarchilik edi. Ammo har doim ham kuch ishlatishga hojat bo'lmagan. U vaqtda biz asosan qarzdorlar bilan ishlardik. Qarzi borlardan pullarni olardik, foizga ishlardik. Va biz bilan ishlaganlarga albatta yordam berardik. Yigitlar, boshlig'ilar qani? Nima qolyapsan? Qo'rqityapsanmi? Pulni joyiga qo'y. Pulim yo'q, aytganman-ku. Bo'lganda hisoblashamiz. Bo'ldi, bo'shsan. Qimirlama dedim, qimirlama. Oh, kamri senikimidi? O'shani tikasan. Adolatlimi? Bo'la qochol. 2-1. 2-1. O'g'lim, iltimos qo'y varaqo. Yana qancha ishob o'tirasan? Chol. Men senga aytdim-ku. Kredit ol. Qarzingni ber. Keyin xohlaganingni qil. 5-4. To'r. Uni bir yildan beri bizni odamimizdan qarzi bor. Ey bola, men senga aytdim-ku. To'xtab turing. Biz unga hech narsa qilmagandik. To'xta, to'xta. Sen o'zi kimlar bilan ishlaysan? Men Muratman, Asilxonning ukasi. Asilxonni? Hozir to'xtachi. Salom Toyir, yaxshimisan? Bizning yonimizga suhbatga Murod degani kelibdi. Ha, xabaring bormi? Qanaqa gaplashing bu bilan? Xo'p, mayli. Sog' bo'l. Xullas bunday. Tog'aga oy oxirigacha muhlat berasanlar. Shu bilan tugadi. Bo'lmasa hech narsa yo'q. Tushunarlimi? Tushundik. Alo. Yaxshimisan, jon? Nima? Hozir qayerdasan? Ular yoningdami? Aytib qo'y, kutib turishsin, hozir boramiz. Tayyorlaninglar, ketdik. Qo'ng'iroq qilgan Jan. Unga har doimgidek Ruslanning yordami kerak edi. Xotini bilan tog'dan kelayotgan ekan. Yaxshi qovurilmagan shashlikni deb kafeni xo'jayini bilan talashib ketibdi. Kafeni egasi odamlarini chaqiribdi. Jan esa bizni. Nima bo'ldi? Qani yigitlaring? Jan, kerakmas. Senda nima? Sabr degan narsa yo'qmi? Unday bo'lsa tez hojatga borib kel. Jan. Buni boshini olamizmi deyman, yigitlar? Olamiz. Kerakmas, Jan. Ruslan! Hozir esa iflos. Meni xotinimdan va mendan kechirim so'raysan. Kerakmas, kerakmas! Hozir seni! Bo'ldi, kerakmas, Jan! Qo'yma! Bo'ldi, yetar, Jan! Hozir mendan ko'rasanlar! Saluna! Oh,
Qo'y yubor meni. Qo'y yubor dedi. Yo'q, iltimos, jon. Qo'y yubor meni. Marazlar. Bravo, ruku davayte. Bu arada uni ish loyihasi juda rivojlanib ketdi. Buni nishonlash uchun Ruslanni taklif qildi. Jon, qop ketma. Xavotir olma, kelyapman. Bu biznikilar. Nima bularni shohi bormi? Navbatsiz kirib ketishyapti. Kirib ketaylik, biz ham ular bilanmiz. Navbat bilan, navbat bilan. Navbat bilan. Xayrli kech, xush kelibsizlar. Kechirasiz, hozir biroz tushunmovchilik bo'lgan. Nima? Biroz tushunmovchilik bo'lgan, bu joy band qilingan ekan. Band qilingan. Bitta men Bayzikni ko'rdim. Amani o'ldirgan Jasikning tug'ishgan ukasini. Kattakon rahmat. Ming bor uzr ay yana bir bor. Rahmat, rahmat. Rahmat. Yig'ishtirib oling. Siz kabi mehmonlar uchun aytgan narsangizni muhayyo qilamiz. Keyingi safar oldindan ogohlantirib qo'ysangiz yaxshi bo'lardi. Rahmat, rahmat. Hammasi joyida bo'ladi. Boshlig'ingga salom aytib qo'y. Qana o'tiringlar. Kayfiyat a'lo darajada. Xush kelibsiz. Nima buyurtma berasiz? Yaxshi qiz, bizga Rene Notendan ikkita. Nargis stolda bajik o'tiribdi. Ha, ko'rdim. Tezlashtiring. Men qulibni xohlayman. Qulibni aytaylik, qulibni. Qulibni deysanmi? Albatta, meni go'zalim. Qulibni ham olib kelishadi. Yaxshi qiz, kechirasiz. Qulibni ham olib keling. Alo. Klub oldiga kelib pastda o'tirib turlar. Har ehtimolga qarshi. Shundaymi? Aytgancha, Sayan, nima ichasan? Nima ichasan deyman? Apelsin sharbati. Apelsinlik? Rostan. Bu yerda Moskvaning ishqali bo'lyapti. Nima degani? Rus, bunga aytcha. Jake, hammasi yaxshi. Xavotiroman. Ha, mayli. Apelsin sharbati ikkita. Nima deysan endi? Sportchida. Ay yigitlar, dam olyapsanlarmi? O'zingizlarni bosib olaring. Jassikka qilgan ishlaring javobsiz qoladi deb o'ylaymiz. Nima xohlayapsan? Nima xohlayapman? Agar sen erkak bo'lsang, qo'lingga pichoq ol, ketding, hozir gaplashamiz. Qo'lingni tor, qo'lingni bos. Bu yoqqa keling. Jon, sekin, sekin. Yur ko'chaga. Ketdik, ketdik. Hammasi joyida? Joyida. Yur. Ol qo'lingni. Yur, yur. Xolos, o'ldiraman. To'xta, to'xtalaring. Men o'zim bundan so'rab olmoqchiman. Tushunmadim. Mendan so'rab olmoqchimisan? Kimga sakrayapsan? Qani to'xta. Nima xohlayotgandilaring? Shunimi? Qani joylaringda qimirlamalaring. O'ldiraman, maras. Buni o'zimiz bilan olamiz. Tez. Nima qilamiz buni? Hech narsa. Ketdik. O'nayni sana. Jon, xullas sen bizni ko'rmading. Bizni tanimaysan. Shundaymi? Shunday bo'lish kerak. Administratoringa ham aytib qo'y. Qizlaringa ham ayt, tovushini chiqazmasin. Gapirsa boshini olaman. Bo'pti. Xo'p. Bayjikni qayerga yo'q bo'lib qolganini hech kim bila olmadi. Bizni yigitlar uni dashtga ko'mishgandi. Biz orqaga qaramas edik. Ruslan doimo oldiga qarar edi. Bu kurmagazemi? Ha. Qayg'uli musiqa. Qayg'uli emas, jiddiy. Ha,
ciddiyroq ishlar bilan shug'ullanish kerak. Ciddi ishlar, ciddi pullar. Yaqinda jan quriyotgan zavod bitsin. Biz ham kirib olamiz. U yoqqa ish yana ham ko'payadi. To'g'rimi ukam? Aytgancha, uydagilaring qalay? Yaxshi, rahmat. 2003 yilning oxirida Aselya menga o'g'il tug'ib berdi. Alo, ha dada. Hammasi yaxshi, tug'ruxonadaman. Bo'yi, og'irligi hammasi zo'r. Aselya ham yaxshi. Yo'q, xavotir olmanglar. Tug'ruxonadan chiqishi bilan nikohdan o'tamiz. Aha. Bekarimov sizmi? Dada, qaytib qo'ng'iroq qilaman. Ha. Siz otasimisiz? Ha. Biz qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Ammo bolani qutqara olmadik. Kechirasiz. Meni bolam bir kun ham yasholmadi. Doktorlarning aytishicha uni saqlab qolishning imkoni yo'q ekan. Vau! Gapirish mumkin emas. Yaxshi otar ekan. Sayan, sen shunchaki zo'rsan. Sayan, gap bo'lishi mumkin emas. Bugungi kun juda ham ajoyib bo'lyapti. Ha, Sayan. Xuddi Varashilovlik ovchilarga o'xshaysan. Sayan, ovqat yeysanmi? Yo'q, rahmat. Bir pas o'tiraylik ketamiz. Ha, aytgancha. Muxlislaring qilyaptimi? Ha, esimdan chiqmasdan. Unutib qo'ymasimdan oldindan aytib qo'yay. Bu ishda bizning raqibimiz borligini bilasanmi? Shu yerga xuddi shunday zavod qurmoqchi. Men ko'rishdim. Ikkita zavod bizning tumanga ko'plik qiladi deb aytdim. Eshitgisi ham kelmadi. Va uning ustiga bizga qarshi turli fitnalar qilyapti. Qandaydir odamlarni o'rtaga qo'shdi. Bizni shunga majburlamoqchi. Menga uning ismi va manzilini ayt. Xo'p bo'ladi. Bo'ldimi? Hozir ketamiz, hozir ketamiz asalim. Tezda ketamiz. Bitta ichib olamizmi? Sayan, kel sen uchun ichamiz. Biz bu raqibimizni biznesga bo'lgan xohishini yo'q qildik. Yozni boshida esa jon nihoyat zavodni ochdi. Rahmat. Hammasi yaxshi ketayotgan edi. Bundan keyingi bo'lgan voqealar esa men uchun g'alati tuyuldi. Ofisdamisizlar hozir? Jonni ofisiga hayda, hoziroq. O. Ruslan. Qalaysan, Jon? Keyroq gaplashamiz. Ko'rganimdan xursandman, birodarim. Men ularga aytdim kirmanglar. Hammasi joyida. Marhamat, o'tiringlar. Choy yo qahva? Shart emas. Nega yo'q bo'lib qolding? Tushunyapsanmi, Ruslan? Men tadbirkorman. Uchrashuvlarim tez-tez bo'lib turadi. Ba'zilari juda ham muhim. Men bunday vaziyatda seni qo'ng'iroqlaringga javob bera olmayman. Sen nima, 2 oydan beri 1 daqiqa vaqt topolmadingmi do'sting uchun? Qo'ng'iroq qilib hol ahvol so'ra. Ishlaring yaxshimi deb so'ra. Aytgancha, ishlarimiz joyidami? Sen o'simlikni foizini aytyapsanmi? Ha. Bilasanmi? Ancha vaqt o'tdi. Barcha narsalar o'zgarib ketdi. Hozirgi kunda ishlar juda ham qiyin. Xullas, meni sherigim
o'xshamaydi deb aytdim. Qanaqa sherik? Men ancha vaqt oldin senga aytmoqchi edim. Sherigim bor. Aytgancha juda yaxshi inson. Jon, men tushunmayapman. Nima haqida gapiryapsan? Ruslan, men jahling chiqishini bilgandim. Lekin uchalovimiz ko'rishib gaplashib olishni xohlagandim. U bilan ko'rishib olasan va boshqa muammolarni ham hal qilasan. Jon, sen uchun qilgan shuncha ishlarimdan keyin bularni hammasini tashlab ketadi deb o'yladingmi? Sen nima? Meni ahmoq qilmoqchimisan? Bu nima deganing, Ruslan? Biz do'stmiz-ku. Tupurdim bunaqa sherikchilikka. Xullas, uchrashuv belgilab qo'y. Men o'zim u bilan gaplashib olmoqchiman. Qayerda va qachonligini aytasan, tushundingmi? Rus. Aslida men hamma narsani tushunib yetgandim, lekin qandaydir tarzda suhbatni boshlashim kerak edi. Aka, nima bo'ldi? Shoqolu. Moskvadagi ishimiz bo'yicha o'simlik ulushini va'da bergan edi. Endi esa tan olmayapti. Balki uni jazolarmiz. Men birinchi sherigi bilan gaplashib olishim kerak. Keyin hal bo'ladi. Gapir. Xullas, Jon, boshimni qotirma. Ertaga gaplashamiz. Ertaga semizni kafesida. Kechasi 9 da. Ertasi kuni soat 9 da biz semizning restoranida o'tirardik. Jonni sherigini kutib. Bu yerda ba'zi bir muammolar bor. Yaxshilab tanishib ol. Menimcha kelishdi. Bu narsaga yaxshilab ahamiyat ber. Ana, keldi. Men uni kutib olay. Maki, qalaysiz? Ko'rinishingiz juda yaxshi. Ajoyib kostyum. Qayerga? Mana bu yerga. Choy, qahva? Shartmas. Ruslan, bu Maki. Eshitganman. Maki, men hozir Ruslanga bo'lgan vaziyatni tushuntirdim. Men umid qilamanki, Ruslan barcha gapimni ma'nosini tushundi. Ruslan ko'piga arziydi. Sen yaxshisan. Sen zavod uchun ko'p narsa qilding. Men senga minnatdorchilik bildirishim shart. Ber unga. Albatta. Ol. Nima bu? Sen ulushing 200 ming. Tushunmadim. Senlar nima? Meni ahmoq qilmoqchimisanlar? Senlar bilan hali boshqacha gaplashaman. Tushunarlimi? Ruslan! Ketdik. Aka. Kim edi u? Qanaqadir tushunarsiz odam. Tadbirkormish. O'zida mafiya yasab olgan.
Bo'pti, yaxshi qol. Xullas. Jan o'zini olib qochyapti. Ana ahmoqni pinjiga kirmoqchi. Bu yog'iga endi qattiq ishlash kerak. Aka, balki biz siz bilan qolarmiz. Yo'q, kerak emas. Hammasi joyida bo'ladi, Sayan. Faqat ertaga vaqtliroq kelinglar. Mayli. Ha. Qanday qilib o'ldirishdi? Qayerdasan? Hozir boraman. Nimadir bo'ldimi? Ayo, hammasi yaxshi. Lekin men unga rostini aytmadim. Kechasi kimdir Ruslanni otib ketibdi. Men bu narsaga ishona olmadim. Miyamga birin-ketin har xil xayollar kelardi. Bu xabar yolg'on bo'lishini men juda xohlardim. Oh, salom. Gapir, nima bo'ldi? Men o'zim ham tushunmayman. Boshida gap so'zdan chiqib ketdi. Hammasi kazinoda boshlangan ekan. Borib surishtirdik, bolalarni jo'natdik. Aniq. O yerga borgunimiz uchun militsiya, jurnalistlar shou namoyish etishibdi. Aytishlaricha to'g'ri boshiga otishibdi. O'zini uyda. Kim birinchi bildi? Qo'shnilar gap so'z qilishibdi. Eshigi biroz ochiq qolgan ekan. Ana endi boshlanadi. Biznikilarni tergovga chaqirishadi. Haqiqatdan ham men ertalab tergovchilarning xonasida o'tirardim. Salom. Salom. Kattaroq odamni o'ldirishdimi nima bola? Ruslanni o'ldirishdi. Shunaqa degan. Suyuqas uyushtirilgan. Kelar ishlagan menimcha. Alimov qayerda? Tushlikdan keyin keladi. Kesaxonamga kirsin. Tushunarli. Xo'sh, Bek Karimov, uyda edim deyapsan-a? Guvohlar bor deysanmi? Va hech narsani bilmaysan. Men aytdim-ku, xabarim yo'q. Unday bo'lsa, bugunga bo'shsan. Shu joyga imzo qo'y. Kerak bo'lsa yana chaqiramiz. Kimni qidirish kerakligini tergovchidan ham yaxshiroq men bilardim. Marat, meni kutib tur, hozir chiqaman. Qo'yavering, o'zimiz quyib olamiz. Kichkina, hozir to'likdan pulni olib, bozorga bor. Choy sotib ol. Shirinliklar, o'rik, hammasidan ko'proq olib kel. Keyin Ruslanning uyiga olib borib tasha. Nazorat qilib kel. Kimni kutib olish kerak bo'lsa kutib ol. Olib boradiganlarni olib borib tasha. Tushundingmi? Xo'p, tushundim. Ma, meni moshinamni ol.
Xullas, buni jon qildi deb o'ylayapman. Uni o'ldirmoqchiman. Samaradagi uyini bilasanmi? Yaxshi. Men endi ishonyapman. Ruslan haqiqatdan ham o'lganiga. Hozir nima qarorga kelishni ham bilmay yuribman. Xayolimga faqat bir fikr kelyapti. Qasos. Men jonning tanasini burdalab tashlamoqchiman. Bunday vaziyatga men birinchi marotaba duch keldim va Ruslanning yordamisiz qaror qabul qildim. Kichkina, jon ko'rinmadimi? Yo'q, ko'rinmadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salom. Hali ham hech qanday o'zgarishlar yo'qmi? Ha, hammasi oldingidek. O'zing ko'ryapsan. O'zing, uydagilaring yaxshimi? Bo'ladi, yaxshi, Xudoga shukr. Chiqqanimdan so'ng biroz qiynaldim, keyin o'rganib ketdim. Hozir ota-onamga yordam berib turibman. Ruslan bilan yaxshi ish bo'lmabdi. Ha. Restoranga ketdikmi? Biznikilar o'sha yerda. Balki menikiga borarmiz. Birga gaplashib ketardik. Yo'lda masjidga kirib namozimni ham o'qib olardim. Bo'ldi, bo'ldi. Ortimizdan haydaylar. Eh, Ruslan, Ruslan. Yaxshi yigit edi. Nima ham derdik? Hammamiz ham bir kun ketamiz. Hayot juda ham qisqa. Hammaga ham baxt, boylik berilavermaydi. Yoki chiroymi? O'lim esa ukam. Barchamizni kutayotgan yagona narsadir. Bilasanmi, mama? Ruslan seni qutqara olmaganidan juda ham afsuslandi. Ishon, qo'lidan kelgan hamma narsani qildi. Hammasi yaxshi, Sayan. Bilasanmi, men bu hayotda hech kimga va hech narsaga majbur emasman. Va hech kim bizdan qarzdor emasligini bilib qo'y. Kerak bo'lganda men oxirgacha turardim. Qilish kerak bo'lgan ishni esa bajarardim. O'n yilini yo'qotganing uchun afsuslanmaysanmi? Yo'q. Men bir narsani yo'qotdim va bir narsani topdim. Bu hayotda eng muhimi o'zingni yo'qotmaslik. Men shuni tushunib yetdimki, hamma narsaning oxiri bo'lar ekan. Qamoqdagi kunimni ham. Bilasanmi, Sayan?
Men lagerda juda ko'p odamlar bilan muloqotda bo'ldim. Men bilan bir chol o'tirgandi. U menga juda ko'p narsa o'rgatdi. Hamma narsani boricha qabul qilishni, sabr qilib, xursandchilik bilan yengishni o'rgatdi. Men undan minnatdorman. Shuni tushundimki, har bir insonning ustida bir kosa bo'lar ekan. Shu kosaga bir tomchidan barcha qilgan gunohlarimiz yig'ilib borar ekan. Va bir kuni shunday bo'lishi mumkinki, shu kosa to'lgandan keyin yig'ilgan barcha gunohlaring o'zingning ustinga to'kilar ekan. Javobi bor demoqchimisan? Shunday desa ham bo'ladi. Hozir qabristonda imom Qur'ondan sura o'qidi. Suraning nomi Mulk, ya'ni hokimlik. Bu surada shunday deyilgan. Alloh o'lim va hayotni bizlarni sinash uchun yaratdi. Qaysi birimizni amallarimiz yaxshi ekanligini bilish uchun. Va biz unga qaytguvchimiz. U yerda barcha ishlarimiz so'roq qilinadi. Bu so'roq hayotimizdan ancha murakkab, ishon. Jan qayerda? Kommersant. Xudo biladi qayerdaligini. Janozaga ham kelmadi. Endi kimligini haqiqatdan ham ko'rsatdi. Oxirgi paytlarda Ruslan bilan o'rtasida ko'p tushunmovchiliklar bo'ldi. Men senga bir maslahat beraman, Sayan. Har bir narsada e'tiborli bo'l. Qadam tashlashdan oldin yaxshilab o'yla. Bunga javob qaytarasanmi yo yo'qmi? Albatta vijdoningga qara. Lekin eslab qol. Nima bo'lgan taqdirda ham sen hech kimdan qarzdor emassan. Alo. Ha. Kutib turinglar, hozir boraman. Ma ol. Aka, bitmagan ishim bor edi, shuni hal qilib kelay. Kechroq ko'rishamiz. O'tirib hammasini gaplashib olamiz. Yaxshi, o'zingni ehtiyot qil. Kechga xabarlashamiz. Ko'rganimdan xursandman. Sog' bo'l. Mayli, ko'rishamiz. Men aman bilan gaplashib bo'lgunimcha meni yigitlarim jonni topishibdi. Xotinining uyida ekan. Mashinasiga bir ikkita chamadonni yuklab, aeroportga yo'l oldi. Ha, aeroportga ketyapti. Avtoturargohdan chiqqanda uni kutib ol. Aha, bo'pti. Hammasi yaxshi. Men kelishib oldim. Bo'pti, barakalla. Uka, bo'sh joy bormi? Ana u yerda. Rahmat. Yo'q, senga emas. Gapiraver, gapiraver. Borganimdan so'ng qo'ng'iroq qilaman. Taxminan bir haftalarda bo'ladimi? Aha, mayli. Yigitlar, yigitlar, yigitlar! Menim janglashilmovchilik bo'ldi. Yigitlar, meni qo'yib yuboringlar kerakmas.
qayoqqa yerga olib keldinglar meni? Yerga olib qo'yib yuboringlar. Bu anglashilmovchilik. Qo'yib yuboringlar meni. Qo'yib yuboringlar yigitlar. Nima qilyapsizlar o'zi? Sayan, senmisan? Sayan. O'zingni o'chir. Sayan. O'chir qancha? Buni meni sherigim qilgan Sayan. Kerakmas. Sayan. Sayan kerakmas. Meni sherigim qilgan buni hammasini. Men aloqam yo'q. Marras. Meni bolam bor-ku axir. Ularning hammasini ruslar seni qilmadi. Men hech narsa qilmadim. Sayan. Kerakmas. Men qilganim yo'q, meni bolam bor, Sayan. Men hech narsa qilganim yo'q. Men hech narsa qilmadim. Hozir qayerdan topishimni? Men nima uchun uni otmaganimni bilaman. Jan Ruslanga va'da bergan narsasini qilib bera olmadi. Menimcha qaysidir payt uning ishlari orqaga tortildi. Pul kerak bo'lib qolgan va o'ziga sherik topib olgan. Bu ishlarni boshqarish Janning qo'lida emasdi. Ruslan esa bu narsani tushungisi kelmadi. Lekin men Ruslan uchun undan qasos olmoqchiman. Albatta men ularni topishimdan oldin ular meni topishga harakat qilishadi. Lekin men uchun bu narsa aslida muhim emas. Meni oyoqdan chopish oson emas. Va men hech qachon yashirinmayman. Menga qara, buni nimaligini aniq bilmaysanmi? Yo, bilmayman. Men Aman bilan suhbatlashmoqchi edim. Ammo telefoni band edi. Aka, nima qilamiz? Nima qilamiz? Ertalabdan uy olish kerak. Qurollarni tayyorlash kerak. Hozir esa uylarga boringlar. Balki siz bilan borarmiz. Kerak emas ukam. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli. Xayrlashmaymiz. Alo, Aselya. Avtoturargohdaman. Hozir kiraman. Sayan. Qochdik. Mana tugadi. Bu mening hayotim edi. Qiziq narsaning o'zi yo'q edi. Bilmadim. Agar yashashga yana bir imkon bo'lganida boshqacha yasharmidim, yo'qmi bilmadim-ku. Lekin biror narsani o'zgartirishga endi kech. Menimcha gunohlarim kosasi to'ldi. Onamga achinaman.
yig'laydilar. Ana, sovishni boshlayapman. Hozir men ko'zlarimni yumaman. Научила улица биться до конца, даже когда стоп валишься, привыкший побеждать.